Mana aziz vatandoshlar, 24-iyul kuni avtobusimiz mana Moskvaning metro Novoyasinsk avtovokzalidan mana odamlarni yuklab chiqib ketyapti. Mana O'zbekiston nomeri 964. Mana ketdi. Ishinga qarab ketdi, 55 soatga olib borib qo'yiladi. Mana hammalari eson-omon uylariga yetib olishsin. Agar kimda kim bilet kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, hamma eson-omon yetib oladi. Mana ismim Jon ko'rsatib qo'yaman. Jon aka, meni ham ovoz. Yo'q, yo'q. Ekranga raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar.